Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Radikal PUBG. Do'stlar, bugungi videoda biz sizlar bilan M18 Rapaz to'liq skinlarini ko'rib chiqamiz. Keyingi premium case, prepass case, RPHik barchasini ko'rib chiqamiz. Yana bir qancha yangiliklar bor video davomida tomosha qilasiz. Qani unda do'stlar, videoni boshlashdan oldin bitta like, podpiska bosib yuboramiz va biz videomizni boshlaymiz. Xo'sh do'stlar, yangiliklarni M18 Rapaz pastdan boshlaymiz. Mana birinchi RP'da bizga mini quroliga skin va mana shu ko'rinishdagi ko'ylak beriladi va 5-chi RP'da ko'ylakka mos ravishda mana shunday ko'rinishda soch beriladi. Unchalik ko'ylak ko'rinishi jajroyli emas, lekin miniga skin normalni. Xo'p do'stlar, 10-chi RP'da bizga mana shu ko'rinishdagi boboy ko'rinishidagi sandiq sumka beriladi. Xo'p, 15-chi RP'da bizga Royal Pass emotsiyasi beriladi va avatarkasi beriladi va sumka uchun brilok beriladi. Hali emotsiya ko'rinishi to'liq ochmagan, shu sabab ko'rsata olmadim, do'stlar. Xo'p, keyin bizga 20-chi RP'da parashut uchun mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan skin beriladi va dim uchun mana shu ko'rinishga ega skin beriladi. Xo'p do'stlar, 25-chi RP'da bizga ovchi stilida mana shunday forma beriladi. Forma ko'rinishi juda ham ajoyib, bayramona uslubga ega. Xo'p, keyin 30-chi RP'da hammani joniga tekkan samolyot uchun skin beriladi va emotsiya beriladi. Bitta emotsiya ko'rinishi hali aniq emas, shu sabab ko'rsata olmadim. 35-chi RP'da bizga mana shu ko'rinishdagi SKS quroli uchun juda ham yaxshi bezatilgan rang-barang skin beriladi. Xo'p do'stlar, keyin bizga 40-chi RP'da Skarl uchun mana shu ko'rinishdagi ajoyib skin beriladi. Bu ham bu arujaga skin ham bayramona va Skarlni ham ko'pchilik ishlatadi M416 qatorida. Bu menimcha yaxshi yangilik. Xo'p do'stlar, keyingi yangiliklarga o'tamiz. Keyin bizda 50-chi RP'da tanlov bilan ikkita mifikski forma beriladi. Mana birinchisini ko'rinishi qizbola personajlar uchun juda ham ajoyib. Menimcha men ham shuni tanlasam kerak. Sababi bu mifik forma juda ham chiroyli va Skarl bilan podsvet desa ham bo'ladi. Xo'p do'stlar, keyingi yangiliklarga o'tamiz. Keyingi yangiligimiz o'yinda ko'rinishi qulonlarda. Mana minini ko'rinishi yaqinlashtirib ko'rganimizda qandaydir lednikka o'xshaydi, muzga o'xshaydi. Juda ham chiroyli, ob ishlatishga arziydi. Xo'p do'stlar, Skarl ko'rinishiga keldik. Skarl ko'rinishi ham bayramona, qandaydir yangi yil uslubida bezatilgan yaxshi skin. Sizlarga yoqdimi yo'qmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p do'stlar, keyingi yangiligimiz M18 RP case'iga o'tamiz. Xo'p do'stlar, bizda RP case'imizda eski old mifiklarni qaytargan mana 14-chi sezon skinlarini bir qator ko'rib o'tishingiz mumkin va 2-chi sezon old skinlarni ham qaytarishibdi. Bu juda ham yaxshi, menga yoqdi. Xo'p do'stlar, keyin mana ko'rishingiz mumkin 2-chi sezon formasi va 3-chi sezonda bir qancha arujalari tillarang arujalar qaytarilgan va maskasi umuman olganda juda ham yaxshi. Xo'p do'stlar, mana skinlarda bir qator ko'rib chiqamiz. 14-chi sezon N416 ga skin ham qaytadi ekan. Bu juda ham yaxshi yangilik. Agar omadimiz kelsa, albatta RPHdan buni ham olishimiz mumkin. Xo'p do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin 2-chi sezon maskasi. Bu juda ham yaxshi yangilik bo'lgan. Menimcha hamma mana shu maskani kutmoqda va o'ziga tushirib olish niyati bor. Men ham tushirishga harakat qilaman. Sababi 2-chi sezon maskasi menda yo'q. Xo'p do'stlar, keyingi yangiliklar, keyingi 10-chi sezon rang sovg'alari. Xo'p, bizda birinchi silver rangiga ko'tarilganimizda mana shu ko'rinishdagi ko'zoynakni beradi va zolota rangiga chiqqanimizda mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan forma beriladi. Forma ko'rinishiga keladigan bo'lsak, yaxshi ishlangan, menga yoqdi. Xo'p do'stlar, platina rangiga ko'tarilganimizda
10 sezon parashutini beradi va almaz rangiga ko'tarilganimizda AUK uchun mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan ajoyib skin beriladi. Xo'p do'stlar, askga chiqqanimizda boyagi formaga mos ravishdan maskasi va asmasterga ko'tarilganimizda bosh kiyimini beradi. Xo'p do'stlar, aslaminator rangiga chiqqanimizda logotipini beradi har doimgidek va zavaga chiqqanimizda ramkasini beradi. Xo'p do'stlar, biz keyingi premium case yangiliklariga o'tamiz. Premium case'da bizga oldin ruletkada chiqqan M16 Ator quroli uchun skeletli kuchaytiriladigan skin beriladi ekan va bir qancha skinlar ham bor, hali zagruzka bo'lmagan. Xo'p do'stlar, prepass case'ga o'tamiz. Keyingi prepass case'da bizga mana shu ko'rinishdagi mifitskiy formalarni tushirib olishimiz mumkin. Mana shu formalar oldin case'larda chiqqan. Menimcha hamma mana shu beril quroli uchun skinni tushirishga harakat qilishsa kerak. Mana bu mifik formalarga juda ham mos ravishda tushgan beril quroli. Xo'p do'stlar, keyin yana granata uchun mana shu ko'rinishdagi skin bo'ladi va yana bir qancha formalar bo'ladi. Ushbu case'da sizlarga yoqdimi yo'qmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim shulardan iborat edi. Agarda sizlarga yangiliklar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmang va kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.